Lekin sen meni doimo esimdasan. Yoki hoziroq borib javobini berib kelasiz. Yoki o'zim borib masalasini hal qilaman. O'zim borib hal qilaman. Men umidman. Kechirasiz, tani olmadim. Nikohizdagi ayolning sobiq eriman. Hozir o'zini Xumoraxon deb tanishtirayotgan qizman. Sobiq eri o'lib ketgan. Uni sobiq erlari juda ham ko'p bo'lgan. Men eng oxirgisiman. Nima bo'ldi? Nikohimiz tugadi demoqchimisiz? Bo'ldi, yetadi endi. Meni rosa qo'g'irchoq qilib tashadingiz. Hopa. Ko'lilan kiyib olib qayerga ketyapsiz? Umid bilan uchrashuvga. Hozirgina yo'lga chiqayotgandim. Ha, yo'g'i. Nigora, bilasanmi, haligi kanalizatsiya sal teshirib qopti, shunga ustalar kerakandi. Menga biratola olib kelsam degandim seni, nima deysan? Hammasini to'g'irlab bo'lgandan keyin. O'zim chiqib kela qolaman. Voy. Ojon, ojon, sizga nima bo'ldi? Bilmayman, bolam boshim aylanib. Ojon, agar bilsam, men ikki tomonlama pul ishladim. Ham Azizda va uni dushmanlarida. Shoira, labbay. Ovqating tayyor edi shekilli, ovqatingni olib kelgin. Javlonni seni qo'lingdan mastava ichkisi kelib qopti. Haligi sizga qarab hali ovqatga undamagandim.